Assalomu alaykum. Dilana, qalaysan? Va alaykum assalom. Rahmat, tog'a. Labbay. Ho, o'sha kuni iymon haqida gaplashgandik-a? Aha. Iymon nima edi? Iymon Alloh taologa ishonish. Bo'ldimi? Shu xolosmi? Yo'q. Xo'sh, Iymonda 7 ta farz bor. Farz? Aha. Nima u farz? Farzmi? Farz Allohni buyrug'i degani. Qur'onda buyurilgan narsalar farz bo'ladi. Farzni bajarganlar dunyoda eng baxtli odamlar bo'ladi. Chunki Allohni buyrug'ini bajarganlar jannatga tushadi. Ha, masalan, qaysi buyruqlar? Masalan, islomda 5 ta ustuni bor-ku. Qaysi? Iymon, namoz, ro'za, zakot, haj. Xo'sh, Mana shularni qilish farz-da. Qoyil. Buni ham ustozlardan o'rganganmisan? Ha-da. Alloh rozi bo'lsin o'sha ustozlaringdan. Xo'sh, farz nimaligini bildik. Islomdagi 5 ta ustunni bildik. Endi o'sha iymondagi 7 ta farzni ham aytchi. Xo'p, iymonda 7 ta farz bor. Aha. Birinchi, Allohga iymon keltirish. Ikkinchi, Allohning farishtalariga iymon keltirish. Uchinchi, Allohning kitoblariga iymon keltirish. To'rtinchi, Allohning payg'ambarlariga iymon keltirish. Beshinchi, oxirat kuniga iymon keltirish. Oltinchi, taqdirga, ya'ni yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan ekaniga iymon keltirish. Yettinchi, oxiratda qayta tirilishga iymon keltirish. Mashalloh. Qoyil. Tog'a, Labbay. o'zichi, dodam aytganlar, biz yoshligimizda ustozlarimiz islomda 40 ta farzni yodlatishgan. Oho, 40 ta? O'sha 40 ta farzni menga ham aytib berganlar. Men yodlab olganman. 40 ta farzni ya? Ha? Yo'q, ishonmayman. Qani aytib berchi bo'lmasam? Mana, boyagi islomda 5 ta farz. Ha. Iymon, namoz, ro'za, zakot, haj. 5 ta bo'ldi. Keyin iymondagi 7 ta farz. Xo'p. Allohga, farishtalarga, kitoblariga, payg'ambarlariga, oxirat kuniga, taqdirga va qayta tirilishga iymon keltirish. 5 ta, 7 ta. 12 ta bo'ldi. Aha. Keyin tahoratda 4 ta farz bor. Sanaymiz. Birinchisi yuzni yuvish, ikkinchisi qo'lni yuvish tirsaklari bilan, uchinchisi boshga masx tortish to'rtdan bir qismiga, to'rtinchisi oyoqni yuvish to'piqlari bilan. 16 ta bo'ldi. Keyin g'usulda 3 ta farz bor. Xo'sh. Birinchi og'izni yaxshilab yuvish, ikkinchi burunni yaxshilab suv tortib yuvish, uchinchi badanni hamma joyini yuvish. Qoyil. 19 ta bo'ldi. Keyin tayammumda 4 ta farz bor ekan. Yo'q, davom etamiz. Birinchi niyat qilish, ikkinchi top-toza tuproq topish, uchinchi ikki qo'lini o'sha tuproqqa urib yuzga surtish, to'rtinchi keyin yana qo'lini tuproqqa urib ikki qo'liga surtish tirsagi bilan qo'shib. 23 ta bo'ldi. Ha. Keyinchi? Keyin namozda 12 ta farz bor. 6 tasi namozdan oldin. Aha. Birinchi tahoratli bo'lish, ya'ni top-toza bo'lish farz. Ikkinchi top-toza kiyim kiyib avratni yopish farz. Uchinchi top-toza joyda o'qish farz yoki joy namozda. To'rtinchi namoz vaqti kirgan bo'lishi farz. Beshinchi qibla tomonga qarab o'qish farz. Oltinchi niyat qilish farz. Yaxshi. 29 ta bo'ldi. Namozni ichida 6 ta farz bor. Aha. Birinchi Allohu akbar deb takbir aytib boshlash farz. Ikkinchi tik turish farz. Uchinchi Qur'ondan oyat yoki sura o'qish farz. To'rtinchi ruku qilish farz. Beshinchi sajda qilish farz. Oltinchi oxirgi o'tirish farz. Qoyil. 35 ta bo'ldi. Yana 5 ta qoldi. Aha, oxirgi 5 ta farz. Qani? Birinchisi ilm olish farz. Ikkinchisi yaxshi ishga buyurish, yomon ishdan qaytarish farz. Uchinchisi poklik ilmini bilish farz. To'rtinchisi halol kasb qilish farz. Beshinchisi pokiza halol narsalarni yeyish farz. Mashalloh. Dilana, rostdan ham 40 ta bo'ldi. Dodam yoshligidan mana shu 40 ta farzni yoddan bilgan ekanlar. Shuncha men ham yodlab oldim. Mashalloh. Rosa bilag'onsan, a? Men bilaman shunaqa. Baraka topgin. Dilana, Alloh rozi bo'lsin sendan. Bo'ldi. Endi men ham yodlab olaman mana shu 40 ta farzni. Ha, shunaqa qiling. Ko'pini bilaman, lekin hech sanab ko'rmagan ekanman. Men hammasini bilaman. Mashalloh. Qani bolalar? Qani bolalar? O'g'il bolalar va qiz bolalar. Ha, Sizlar ham bilasizlarmi mana shu 40 ta farzni? men bilaman. Xo'p, endi bolalar ham yodlab olishsin. Azizlar, Bu tinglaganlaringizdan manfaat topsangiz Allohdan, xato va nuqsonlar bo'lsa, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz.